Assalomu alaykum. Bugungi kunda respublikada 42 ta vazirlik va idoralar tasarrufidagi 200 dan ziyod ilmiy va ta'lim tashkilotlarida oliy darajali kadrlar tayyorlanmoqda. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2017-yil 22-maydagi 304-sonli qaroriga muvofiq 2023-yil uchun stajyor tadqiqotchilikka va oliy ta'limdan keyingi ta'lim tizimiga jami 6224 nafar talabgor qabul qilindi. 2023-yilda stajyor tadqiqotchilikka 550 nafar, tayanch doktoranturaga 3747 nafar, doktoranturaga 271 nafar, maqsadli doktoranturaga 233 nafar va mustaqil izlanuvchilikka 1423 nafar izlanuvchilar qabul qilindi. Mazkur qarorga muvofiq 2024-yil uchun stajyor tadqiqotchilikka, tayanch doktoranturaga, doktoranturaga va maqsadli doktoranturaga qabul kvotalariga manfaatdor tashkilotlardan jami 6257 ta o'ringa buyurtmalar kelib tushdi. Shundan stajyor tadqiqotchilikka 981 ta, tayanch doktoranturaga 4110 ta, doktoranturaga 779 ta va maqsadli doktoranturaga 387 ta o'ringa buyurtmalar qabul qilindi. Kelib tushgan buyurtmalarga ko'ra, davlat byudjeti parametrlaridan hisobga olgan holda 2024-yil uchun stajyor tadqiqotchilikka, tayanch doktoranturaga, doktoranturaga va maqsadli doktoranturaga jami 5200 ta o'ringa qabul kvotasi ajratildi. Bunda stajyor tadqiqotchilikka 500 ta, tayanch doktoranturaga, doktorantura va maqsadli doktoranturaga 4700 ta kvotani tashkil etdi. 2024-yil birinchi chorak uchun stajyor tadqiqotchilikka va oliy ta'limdan keyingi ta'limning barcha shakllariga qabul jarayonlarini jadallashtirish maqsadida 2023-yil 19-oktyabr kuni Innovatsion rivojlanish agentligining rasmiy veb-sayti orqali Vazirlar Mahkamasining tegishli topshirig'iga asosan 2024-yil uchun doktorantura va mustaqil izlanuvchilikka hujjat qabul qilish muddatlari joriy yil 10-noyabrga qadar kirish imtihonlarini tashkil etish 30-noyabrga qadar uzaytirilganligi to'g'risida e'lon berildi. Ushbu kvotalar 207 ta oliy ta'limdan keyingi ta'lim institutlari mavjud bo'lgan tashkilotlarga, shundan 98 ta oliy ta'lim muassasalari va 109 ta ilmiy tashkilotlarga taqsimlandi. Hamda mazkur kvota doirasida 5617 nafar talabgorlardan arizalar qabul qilindi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021-yil 19-maydagi PQ 5117 son qaroriga asosan 4108 nafar talabgor doktorantura va tayanch doktoranturaga C1 darajadagi hamda B2 darajadagi milliy yoki unga mos darajadagi xalqaro sertifikatga ega hujjat topshirdi. Hujjat topshirganlarning jami 8.5% tegishli imtiyozlarga ega. Jumladan xorijiy til sertifikati taqdim etmaslik imtiyoziga ega, eshitish va nutqida nuqsoni bo'lgan shaxslar 0.5%, imtihonlarsiz to'g'ridan-to'g'ri o'qishga kirish imtiyoziga ega, kimyo va biologiya mutaxassisligini a'lo baholar bilan tamomlangan magistrlar 7%, prezident davlat stipendiyasi sohiblari 1%ni tashkil etadi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020-yil 12-avgustdagi PQ 4805 qarori 13-bandida va 2022-yil 20-oktyabrdagi PQ 407 qarori 4-bandida hamda Vazirlar Mahkamasining 2008-yil 13-oktyabrdagi 226 qarori 2-ilova 12-bandida mazkur imtiyozlar belgilangan. Hukumatning 2017-yil 22-maydagi 304 qaroriga asosan ilmiy va ta'lim tashkilotlarida ixtisosliklar kesimida ajratilgan qabul kvotalaridan ortib qolgan o'rinlarga va qo'shimcha kvotalarga ta'lim tashkilotlaridan 9 dan ziyod o'ringa qabul kvotalarini qayta taqsimot qilish bo'yicha takliflar kelib tushdi. Shundan stajyor tadqiqotchilikka 233 ta, tayanch doktoranturaga 646 ta, doktoranturaga 25 ta va maqsadli tayanch doktoranturaga 4 ta. Ta'lim tashkilotlaridan kelib tushgan takliflarga asosan jami 687 ta o'rin qabul kvotalar qayta taqsimot qilindi. 2024-yil uchun taqsimlangan kvota doirasida o'tkazilgan tanlov natijalariga ko'ra 4200 dan ziyod o'ringa, ya'ni 81% kvotalar o'zlashtirildi. E'tiboringiz uchun rahmat.